aziz vatandoshlar e'tiboringizni monitorga qaratmoqchi edim siz ko'rayotgan mana shu ajoyib manzara shvetsiyaning simris shaharchasi bo'lib mazkur hudud milliy elektr tarmog'idan to'liq uzilgan va e'tibor qiling bugungi kunda aholi 100% yashil energiya bilan ta'minlangan ekologik sof elektr tokini shaharchadagi 600 yuz kilovatt soat quvvatga ega shamol elektr stansiyasi va maishiy binolar xonadonlarning tom qismiga o'rnatilgan quyosh panellari ta'minlab beradi qarang yevropa ittifoqida bunday misollar juda ham ko'p 2050 yilga borib yevroittifoq hududidagi xonadonlarning 50% elektr energiya ishlab chiqarishi kutilyapti masalan germaniyaning shprakibyul qishlog'ida aholining sa'y harakati bilan boshlangan yashil loyihalar sabab qishloqning umumiy iste'mol hajmidan 50 barobar ko'p energiya ishlab chiqarilmoqda bugun shprakibyul eng boy nemis qishloqlaridan biriga aylangan qarang biz aynan qayta tiklanadigan energiya manbalarini barpo etish ishga tushirish borasida germaniyadagi o'zbek mutaxassisi zafar safoyevdan muqobil energiya manbalarini rivojlantirishda nemis tajribasining o'ziga xos jihatlari haqida so'ragandik davlatimiz rahbari shavkat miromonovich muhim bo'lgan mavzularda yig'ilish olib bordilar muqobil elektr energiya manbalarini o'zbekistonda foydalanishni ommalashtirish xalq orasida ommalashtirish haqida gap ketdi Um, bu albatta juda muhim yaxshi qadam hisoblanadi germaniyada ham bu protsesslar boshlangan bir yigirma yillar oldin hozirga kelib davlat aholidan har bir kilovatt soat elektr energiyasini olti yarim sent atrofida sotib oladi davlatni qimmatroq narx taklif qilgani sotib olishga taklif qilganini bir sabablaridan bittasi avvalo aholini bunga jalb qilish undan bir daromad ko'rishga o'rgatish shu yashillar partiyasini tashabbusi bilan ko'pgina bundeslandlarda ikki ming yigirma ikkinchi yildan boshlab e, fotovoltaik stansiyalarni qurish majburiy hisoblanyapti masalan federal yerida shlisviyo e, bo'lmasa e, baden tenr bu narsalarni qurish majburiy hisoblanadi oldin har qanday yangi qurilgan uylarda muqobil energiya manbalaridan foydalanishni bir texnikasi bo'lishi majburiy edi hozirda e, fotovoltaiklarni o'zini o'sha e, qurishni majburiy qilishyapti shunaqa olib borilgan siyosatlar natijasida shu paytgacha germaniyada ellik to'qqiz gigavatlik quvvatga ega bo'lgan quyosh elektro stansiyalari qurilgan germaniya o'zini oldiga bir maqsad qilib qo'ygan yo bo'lmasa bir taxminiy bir prognozlarni qo'yishyapti e, butun sarflanayotgan elektr energiya tokini mana shu muqobil energiya manbalaridan olishni ko'zda tutyaptilar